odamlarning dardu tashvishlarini o'ylab yashash odamiylikning eng oliy mezonidir degan edilar muhtaram yurtboshimiz. Bugun bu fikrlar hayotiy tasdig'ini topmoqda. Mahalla esa chin ma'noda kichik vatanga aylangan. Qarshi shahridagi jurnalistlar uyida Mirishkor tuman hokimining jurnalistlar va blogerlar bilan uchrashuvi ham aynan shu mazmundagi so'zlar bilan boshlandi. Yoshlar bilan ishlash, xotin-qizlar bilan ishlash, aholini rozi qilish, aholini o'sha muhtoj qatlamlarini davlat nazoratga olib, g'amxo'rlik qilish bo'yicha mahallada ishlash tizimi, shu tizim ta'limot qilindi va ushbu ta'limotni keng respublika bo'ylab yoyish bo'yicha topshiriqlar berildi va shundan kelib chiqib mana mani tuman hokimini 2021-11 fevralda 15F sonli farmoyish tasdiqlandi va farmoyish bo'yicha endilikda 3 pog'onali tizim joriy qilindi, ya'ni o'rganuvchi doimiy vakillar, boshqaruv ofisi va muvofiqlashtiruvchi ishchi guruhlar tasdiqlab olindi. Hududda mahalla bay tizimini amaliyotga joriy etish va aholining tadbirkorlik tashabbuslarini yanada qo'llab-quvvatlash amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar fuqarolarning mehnat bandligini ta'minlash mexanizmini yangi bosqichlarga olib chiqish shu jihatlarga e'tibor qaratildi va ochiq muloqot shaklida o'tdi. Tadbirkorlik subyektlariga bo'lish orqali 100 o'ringa mo'ljallangan tikuv-trikotaj fabrikasini tashkil qildik 2 milliard kredit evaziga. Va shu yerda 100 30 yoshga bo'lgan 30 yoshgacha bo'lgan ayollarimizni ish bilan ta'minladi. Ta'kidlandiki, tumandagi 4 sektor shtablari fuqarolar yig'iniga biriktirilgan iqtisodiy majmua va tijorat banklari xodimlaridan iborat guruhlardir. Temir daftari va yoshlar daftariga kiritilganlar bilan individual shug'ullaniladi. Buning isboti sifatida 181 nafar yigit-qizlar va 58 nafar ayollarga kredit olishlari uchun ko'maklashildi. Hozir 21 yilda biz 425 ta yangidan tadbirkorlik subyekti tashkil qilishimiz kerak. Shundan birinchi chorakda 108 ta, amalda biz 115 ta qilib 106% bajardik. Agar o'tgan yil birinchi choragi bilan agar bir qiyosiy solishtiradigan bo'lsak, mazkur sohada o'sish ko'rsatkichi 205% yoki 2 barobarga o'sishga erishildi. Mazkur muloqotning ahamiyatli tomoni shunda bo'ldiki, tuman hokimi hudud bo'yicha har bir sohaning faoliyati haqida shaxsan o'zi ma'lumot berdi. Shuningdek, kelgusidagi rejalar, bunyod etilishi rejalashtirilayotgan hunarmandlik markazlari, yengil konstruktiv tanovul nuqtalari haqida ma'lumot berildi. Jurnalist va blogerlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi.